Raider Minecraft bolalar bu serialni 5-qismi. Unda ketdik. Bolalar, man oldingi videomda, ana 4-qismida uy qurgandim o'zimga. Uni bitirib qo'ydim. Chaladi. Ha, mayli. Fermacha qurdim. Nima yetmadi urug'. Endi shu bolalar bu videoda nima qilamiz? Addo'jiligin konga tushamiz. Keyin hozir uni to'ldirib qo'yaylik. Ovqat ham kerak. Hammasini cho'qib olaylik. Yana boshidan ekib qo'yamiz. Konda ovqat kerak bo'ladi. Bir kun chiqolmayman u yoqqa masalan. Bir kunda shunday chiqib ketmayman. Bir kun axir qolaman. Так. Yetadimikan? Ha, mayli, bunga ham ekish kerak. Ekmaymikan yo'q. Ha, mayli. Shu yerda qishloqlar ko'rinmayapti. Qishloqda. Bolalar, videoga like bosish va obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. Kanalga obuna bo'lish va videoga like bosish esinglardan chiqmasin. Bu tarafga qilmagandim. U taraf qilganim. Shu 3-qismida qildimmikan? Yo 4dami? Bilmayman, lekin esimda yo'q. 4da qildim. 4-qismini ko'rsanglar. Ha, qilganman endi. Bu taraf qilganman. Bu ikkita qishloq ekan u. Shunga. Так, bu yerda ham ferma. Voy. Yiqilib ketadigandim. Bu yerda bo'lsa kerak. Bor. Bular o'smabdi. Ham mayli. Так. O, o, kartoshka. Kartoshka, kartoshka. Buni o'rniga biz nima qilamiz bolalar? Undan ekib qo'yamiz. Nima edi? Bug'doy, bug'doy. Barra. Sizga qanaqa nima sabzavot yoqadi? Masalan, menga kartoshka yoqadi. O, yangi uzilgan свежий kartoshkalar. Так, bilan ekib qo'yamiz. Ekib qo'yamiz. Так, так, так. Bunisini ham 21 ta bug'doy, 44 ta kartoshka. Yaxshi. Unda yomon foyda qilar ekanman. Hali hech narsa qilmadim mana. Bir pasda kechqurun bo'ldi. Nima bu endi? Ha, mana u yoqda ham o'sganmikan? U tarafga ham ekib qo'ygandim. Так. 5 ta attiga. Ha, mayli. Bu taraflarda yo'q. Lekin anta sigir bor ekan. Sigir nima qilish kerak? Albatta o'ldirish kerak. Bitta o'ldimi? Mayli. Bitta uxlaversak, keyin ertalab ishimizni boshlaymiz. Nima qilamiz deylar? Shaxtaga tushamiz albatta. Konga, shaxtaga, konga, shaxtaga. Hamma. Qachon man qilgandim? Zombi kiryapti uyimga, yonma-yo. Mana bu. Mayli, ularni ekib qo'yaylik bola. Tezroq ekish kerak. Creeper yoki skelet kelmasin. Hadi keldi. Tezroq ekish kerak. Ularni ekib qo'yaylik kartoshkalarni. Hamma ertalab qilamiz bu ishimizni. Hozir uxlaymiz. Nima yurmayapti? Yonma-yo. Addushi. O'tog'imni bu tarafga o'tkazishga to'g'ri kelyapti. Так. Yonma-yo. Hamma bolalar. Unda nima qilamiz? O'ldiramiz. Eshigim oldida kutyapti bolalar. Degam. Yonma, yana bittasi keldi. Так, endi bitta uxlash kerak tezroq. Narsalarni qo'yaylik. Так, go'sht. 22 ta mayli hop. Kartoshkani ekaman ertalab. Bu kerak emas menga. Temir mayli turaversin. Go'shtni esa pishiramiz. Pechka qani, mana pechka solamiz go'sht. Kartoshkasini ham pishirardik. Lekin ayamga ekamiz. Nima yana men uxlamayapman. Yanami? Yonma, yon. Mana endi uxladim. Mazza. Hayot go'zal. Mayli, buni olamiz. Bug'doyni nonga alishtiramiz. Blok qilardim oltinni. Mayli, maydalaymiz. Ikkita sabzi. Ha, mayli. Olaymi ekan? Ham. Nima, qani? Man non yasashga kirgandim o'zi. Boshqa narsaga nima qilmaylik. Так, ketdik endi ekanmiz bolalar. Keyin konga tushamiz. Addishi bratamizni kutyapti. Sekin ishimizni qilaveramiz desam. Bitta non yesak, qornimizni to'ydirib, endi jangga. Olg'a! Yonmayu, yonmayu. Bratan. Endi rosa asabiy tegdi bu bratanimiz. Yon. Bo'ldi. Ishimiz tugadi. O'ldirib tashladik. Bas. Biz nimamiz? Biz yaxshi odamlarmiz. Ha, mayli. Kartoshkani pishirib olaymi? Так, hozir ovqatim bor, mayli, kerak emas bu. Qo'yamiz kartoshkani. Mayli, ikkita olmaysa varsak. Zarar yo'q. Nima? O'zim yeyman, birovga beraman men. Так. Ketdik endi. Oldingi safar tushgan konimga shaxtaga tushamiz. 3-qismida tushgandim. Ha, 4-qismida uy qurdim. Ha, mayli, ketdik. Qayerda edi? Mana shu yerda edi, mana. Topdim. Bitta joyga bormaymiz. Bu safar o. Addishi bratanlar kutyapti bizani. Mana, bizani emas. Так. Nima qilsam bo'ladi? Anta temir bor ekan. Temir kerak emas. Addishi. Hozir nima bo'ldi bola? O'zimga ozgina qolgandi. Tezroq ovqat yeymiz bo'ldi. Hayrat, o'lmadim. O'lganimda nima bo'lardi? Yana kelardim, narsalarimni olardim. Nima bo'lardi? Shu bo'lardi. Ha, mayli, bu tarafga boramiz. U tarafga borgandik oldingi safar. Addishi fakkel olish esimdan chiqibdi. Tak, bu tarafda nima bor? Tak, o'rgimchak bor ekan, buni o'ldiramiz. Tak. Nima bor? O, lava. Tak, hozir kelgan joyimmi? Aylanib kelibmanmi? Bu tarafga boramiz endi. Tak. Ketdik. Yuricha. O, addishi spawn. Tezroq yo'q qilish kerak. O'rgimchak spawnni. O, talavatdi mani. Addishi. Sandiqda nima bor? Voy, uchardim bilmasdan. Qarosh. Sandig'iga ketamiz. Olmos adishi yo'q. Temir. Tele. Bir tashlamanamiz. Menga kerak emas, mayli. Turaversin. Tak, nimamiz? Bug'doy. Bo'ldi. Tak, bu tarafga boramiz. Bu tarafda hech narsa yo'q. Unda tak. Biza qayerga boramiz? Biza bu yerga kelinma hozir. Biza pastga tushamiz. Yom. Yo, yonma, yo. Yonma, yo. Ketdik bo'ldi. Let's go. Tak. Mayli, bu tarafga boramiz. Bu taraf mayli. Ketdik bo'ldi, ketdik. Oo, olmos. Addishi bo'ldi. Voh, olmos. Oo, bitta emas ekan. Ancha ekan. Necha chiqdi? 3 ta. Хорош. Oo, tepada ham bor ekan. Addishi bo'ldi. Хорош. Tepada yana. Oo, yana bor ekan. Men ko'rmayman. Ya, bu tosh. Ketdik. Хорош. Bolalar, dushi pastga tushamiz. Так. Bitta qilishamiz endi bolalar, dushi ketdik. Creeper dushi bizani kutyapti. Xalaqit berma. Men xalaqit beryapsan. Oltin. Bu tarafga boraymikan, bu tarafgami? Mayli, bu tarafga boraman, bu tarafda. Oltin bor ekan bu yerda, mayli. Kerak emas. Bola, yana olmos. O, хорош. Oldin safar mana kelmagan nima? Nimaga kelmadim? 4-qismi tugamadi, 3-qismi ekan. Tezroq chopamiz, mana bolalar, chopamiz. Oh, mazza. Nechta? 21. O, mazza. Oltinni ham chopamiz, bolalar. Chopamiz, chopamiz, chopamiz. Tezroq. Ketdik. Daha nima bor? O, yana olma. O. Bitta adishi. Yo'q, yo'q. Masalan, olamiz bolalar. Olma. Bolalar, qani 24 ta. Ve. O'yjon. Lavadan qo'rqaman, olmasam avvali. Massa. Bolalar, dishi tugadi-yu. Qo'yaylik. O'zimcha fint qilmaylik. Tak, bu yerda yo'qmi? Tak, yana yo'qmi, yo'qmi? Tepalarga ham qarash kerak ekan. Bildimmi? Yo'q. Yo'q. 29 ta bo'ldi, bolalar. Yetsa kerak. Unda tepaga chiqamiz, bolalar, dushi. Go! Tegdi bu safar. Bu yerda yo'qmi? Ketdik bolalar, tepaga chiqamiz, yasaymiz. Bolalar, 5-qismida dushi tugaydi endi. Mayli, endi nima qilamiz bolalar? Men, ha, yuraman desam, ha, dushi ovqatim yo'q ekan. Bolalar, tugadi. Shu turoylam tugadi bolalar, endi boshqa videolar chiqadi. Masalan, qanaqa video masalan? Ha, mayli. Videolar chiqadi yana. Har xil videolar qiziqarli. Tak, o'rtadan chiqib qolsak. Toshim yetsin, yet. Bolalar, xursandman. Bo'lmas. Ishda 29 ta. Mazza. Men hayotimdan baxtliman. Amal tepaga chiqib qolaylik bolalar. Birinchimiz. Bizning maqsadimiz nima edi? Bizning maqsadimiz olmos ga yetishida, mayli. Bu safar qo'yamiz. Shuncha yasagan narsam, firmam, uyim. Bu videoda tugaydi, mana hammasi tugaydi. Ha, mayli. Boshqa videolar olamiz. Yana survival qilamiz. Endi yana emas endi. Boshqa. Tak, bolalar, pechkani bosamiz. Nima kerak emas, bosamiz. 1, 2, 3. Oo, bolalar, almashamiz. Full, oh, mazza. Full olmos. Tak, qilich yasagandek yetmasganda, Mayli. Tak, qilich. Nechta qoldi? 3 ta. Yo'q, kirka. Ha, mayli, kirka yasaymiz bo'ldi. От души. Bizlar bunda rosa kuchaydik bo'ldi. Bu bolalar survalni oxirgi qismi edi. Shu bilan tugadi. Ayni olmani yoramiz. Kerak bo'ladimi? Mayli. Bolalar, bu oxirgi qismi edi. Qo'y jonim, xalaqit berasan. Videomiz mana shu yerda tugaydi endi. Bolalar, videoga like bosish, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Yana bu video dunyoga qaytamiz. Nimadir qilamiz yana bolalar. Unda let's go. Tugadi video.